بس يوبا بوليس هل الصوت واضح؟ زودا اشتبت لأني وضعت سماعة. نعوشنين أولاد مدي وشانجو. من حضر الواجب؟ أين واجبات؟ واستشاره درس تاولدن تشي سيلس راز وشنن بوشليمز برنج. وأنت يا زودة؟ أزودة، هل حضرت الواجب؟ حاضرين مش آدم تمام. روح مش آدم طيب الحال أجيب طالبا طالبا بت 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 وقوشدان جواب بري لب بروقو تشبول بتشوبيل بالتدا يعني صحيح. أعول ماذا؟ ساشا كلبا ساشا. ساشا ساشا ما. يو إتكي باقرد يو إتلارتي أنا يوخشار أول ساشا كلبا، هذا أيضا صحيح. تناولت الطعام حارا صحيح. أحضر النملة الماء لإطفاء الأواري وهو صغير. صحيح، أحسنتي. ما نوع الحال يسمى هذا؟ حال، جملة نعم صحيح، أحسنتي. زينت، زي ماذا؟ اقرأي. زينت البيت جميلا من زين؟ هي أنا غلط اصبر لي زينت بوسر بيزان ده بولاد بيزان ده بيتقص بيزان يم بولاد بتو اي بيزات تدمغش مس بس جملة خطأ. زينت يوكي زينة فيلا بيزان ده اوز بيزان ده زينة مجهول كم بيزا يعني نعمالهم اوز بيزال ده ديان هذا زينت فعلا فايلة هي تورا هي كم نجي نعمالهم زين هي او ديا ألماش بتقز اوز بيزال ده دواسس ده بطا اوية علاقة سيو اگر قز اوية بيزا يعني ما مثلا أريد عنده زينت بولاده مجهول بوميده مجهول بوميده زينت بولاده البيت جميلا.
uyni chiroyli qilib bezadi bo'ladi. Ya'ni bu yerda maf'ulli holi bo'ladi mana Jamila. Agar o'zi chiroyli bo'lib bezagan bo'lsa, Jamila tan bo'lish kerak, chunki fa'il muannasku. Tushundingizmi farqini? Birinchidan zuyina ma'lum bo'ladi, zayyana ishlatasiz. Keyin agar Jamila bo'lsa, bu maf'ulli holi bo'ladi. Vodih? جيد أحسنتي نفتح صفحة تالية هذا أيضا لأزودة صحيح؟ أزودة هذا لك أحب كل الفواكه إلا الموز واي بنا نيومان كرسم يو برستك جاب صدر خيس ميواني شبول مستان صحيح كيف يسمى هذه الجملة بالنسبة للاستثناء؟ كيف يسمى؟ ما نوع الاستثناء في هذه الجملة؟ موجب تام صحيح نعم نعم تام موجب نتالي لم يقرأوا لماذا لم يقرأوا؟ لم يقرأ نعم لم يقرأ إلا صحيفة. Chunki bir sahifadan va su bir ma'nosi bo'lganda ham nakiroq qilamiz. Tamam? Nakiro bittali ma'nosida ham berish uchun ham nakiro ham ishlatiladi. O'sha ma'noda ham ishlatiladi nakiro. Tushundingizmi? Bitta ma'nosi bor bo'lsa, demak nakiro. Tanvinli, munavvan qilishingiz kerak. لم يقرأ إلا صحيفة صحيفة بولاد صفحة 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 يم بولاد إلا صفحة دور نوع الاستثناء منفي ناقص لم يتقدم المستثنى منه صحيح لا يسمع لا يسمع غير المعلم في الدرس اشتما اشتما انت جبوس لا تسمع بولاده لا يسمع بوس اشتما سن بولاده هو جيت وسزو اشتما انت جبوس لا تسمع بولاده لا تسمع غير المعلم في الدرس جيد صحيح ممكن أن نضع جار مجرور قبل غير لا تسمع في الدرس غير المعلم هذا أيضا ممكن هذا وهذا الأسلوب منتشر كبرى ماشي أسلوب تقول هذا مفعول به منصوب لا يذهب إلى السوق إلا مريم ular bozorga bormaydilar yo bormaydilar bo'lsa la yazhabuna agar bu nafi bo'lsa siz hozir la yazhabuchi nahiy bo'lib qolgan bormasinlar tushundingizmi lekin bormasinlar bo'lsa Maryamdan tashqari bozorga yo u to'g'ri kelmaydi bormaydilar to'g'ri keladi o'shaning uchun la yazhabuna oxirsini majzum qilmaymiz
La nafiye bo'ladi. O'shanda g'ayrol jazima, jazm qiluvchi bo'lmaydi nafiye. La nahiye boru nahi. Qilmasin. Anaqa amr aksul amr qiladigan bor-ku, amr aksini beradigan. Nahi ma'nosini beradigan. U jazim, jazm qiluvchi. La nafiye jazima emas. Jazm qilmaydi. La yazhabuna ila suqi bormaydilar bozorga ila Maryamu. Izan harfi tam yazhabuna da hum fa'il bo'lgani uchun fa'il mustasna minhu bo'ladi bu yerda. Bu tepaniki to'g'rimi mudofa bu manbi gap tepaga tegishli. Ekega manbda illa Maryamu qilsangiz ham bo'ladi manfiy bo'lganiga chunki mustasna minhu bor bo'lganiga unga nima qilib undan nima qilib domma marfu qildik? Badal. Badal qilib. Chunki bu yerda fa'il vavul jamaa hum ular erkaklarni bildiruvchi mana bu vav fa'il bo'lganligi uchun undan fi mahalli rof bo'lganligi uchun undan badal qilib Maryamu qildik. Alaysal aswaba ma albasul aswaba labisa yalbasu amrmi bu nima demoqchisiz? Nima kiyimlarni albasu ananiki kiyaman al aswaba illa libasayni ikkita libosdan tashqari. Mhm. Sahih. Alo. Yo, eshitaman. Sahih, sahih. Hada aytan mustasna mansub bil ya li annahu musanna. Sahih. جملة صحيحة جيد كل هذه الجمل صحيحة فقط هنا خطأ وهنا صحيح في دفترك تمام تمام حب رحمة جيد نفتح الصفحة التالية قرأت القصص إلا واحدة qissatun muannas bo'lganiga vahidatan. Ma ma'na hazihi jumla ustoz Dilnoza? Qissa o'qidim. Faqat qissalar qisosga. Na'am. Qissalarni o'qidim. Bittasidan tashqari. Sahih. Ma na'ul istisna fi hazihi jumla? Istisna vahidatan. نعم مستثنى هذه واحدة مستثنى ما نوع الاستثناء في هذه الجملة؟ تام نعم تام و تام موجب موجب نعم جملة ثانية لم تتأخر هذا سكون أو ضمة؟ سكون لم تتأخر النساء illada illada hamza turishi shart illa fatima tu sahih tarjimil jumla kechga qolmang ayollar qolmang emas qolmadilar kechga qolmadilar ayollar faqat fatimadan maqi aksul maqi Modiyni противоположныйсы. Modiyda bo'ldi bo'lsa, lam bo'lsa, bo'lmadi. Kechga qolmadi ayollar, faqatgina Fatima. Ayna hunal mustasna. Fatimadan boshqa emas, bu yerda ma'no nima bo'yapti? Ayollar. Faqat Fatima. Kechga qolgan. Bitta Fatima kechga qolgan. جيد أين المستثنى هنا
اسمها فاطمة فاطمة تو ستة أقسام ولا ده مش ده أستاذ؟ نعم ممكن منصوب وممكن مرفوع. لماذا هنا مرفوع؟ ماذا؟ نساء جاء أنقى بدلا بدلا طبعا صحيح. اقرأ الجملة الثانية. لم يتفتح ما أطر يصمم إلا أقحوان أقحوان ما هذا؟ يصمم يتفتح قل جي نسبة إيش لتلات أقحوان قنا قدر قل درته يتفتح bunu anakasının toplam adına açılış açılış internetten kadar ne açılmadı bitti okuvan degen gül açıl okuvan aşkara hiç kanaka gül açılmadı cümle sizden okuvan nefi nefi cümlem جملة منفية. منفية. تام أو ناقص. ناقص منفية. نعم. لأن مستثنى منه لا يوجد. لذلك يمكننا أن نضع الإعراب حسب موقعه. Turgen joyi man ikkita minus manfi adawatu nafina o'chirishsa lam yatafattah fa'ila uqhuvan bo'ladi-yu hasba mavqi'i turgan joy fa'il o'rni bo'lgani uchun shunga qarab marfu qilishga haqqimiz bor. Man mana xato sifatida anaqa qilganim yo'q. جملة تالية نجح الطلاب إلا الكسول نعوذ بالله من ذلك طلب در نجح الطبشت طلب غور لدسين بولده يو طلاب أينان طلب أنا قبلي نجح امتحاننا يخشو تسيم نجح دفع طلب اكزامنا يخشو تسيم دنجس دن بوش هم طلبلر موافقت قرشت موافقت كيف يسمى نوع الاستثناء في هذه الجملة؟ تام موجب تام موجب صحيح صحيح وأين المستثنى؟ مستثنى كسول كسول ما إعراب الكسول؟ مرفوع بالضم لماذا مرفوع؟ طبعا لطلابه لمستثنى منه لمستثنى ما هذا شاهدت الأصدقاء إلا محمدا ترجمي محمد دوستلارم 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 دوستلارنا Dostlarına uçrattım. Muhammed'den başka. Uçrattım. Kabildi böyle de. Şahattı kurdum. Kurdum. Dostlarını kurdum. Muhammed'den teşkarı. Mana olin siz ne hune? Aydan mucab. Tam ve? Tam. Mucab. Tam ve mucab. Aynel mustasna. مستثنى محمدا ما إعراب محمدا منصوب منصوب بماذا بالفتحة جيد لماذا منصوب أيضا طبعا لأصدقاء طبعا
طبعا لأصدقائه، لأن الأصدقاء مفعول به. مفعول به، وممكن نقول منصوب لأنه مستثنى. استثنائية منصوب سجن بولد بونجير جشتر سجن بابر منصوب. وجملة أخيرة، ما صعد صعد مغامرون الجبل إلا واحدا. نقرأ تق حما ميدي ريسكويشي دب أنا بريود قدم قلدم دي طوغي حما مغامر، مغامر، أفنتوريست بيوزجن لين أفنتوريست مغامر بولاد، مغامر، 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 شنو يوزر لين كان دي من شنو أنا قلو جوشانو، توقت شقوش يام، قرقنش ليش لقلوش لقرق مستان، أفنتوريست ما صعد المغامرون الجبل جيم جن تقول نفسس إلا واحد أنا شيء تقولش له قرق ما استغرك يتقولش له تقوى ماذا فقط بالتستن تشقر ما نوع الاستثناء هنا ناقص ناقص صحيح تام أو موجب موجب أو منفي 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 صحيح مستثنى واحدا ناقص ماس أنا قد تام شوكي مستثنى منه باركو مغامر إذا منفي تام تام منفي ما نسيتهم. لو يكون مستثنى في الجملة تاما ولكن منفيا ماذا يجب علينا؟ ماذا يجب؟ أنا ما قلش مسكيري بولاردة تام دي لكن منفي بوسه منصوب ناس قلش واجب بولار مده اوتكين درس توتيو او شجار اوتشود منصوب لو يكون تام ومنفي يجب كان الكلام ناقصا بأن لم يذكر ناقص ماس بزده تام يجب يمكننا كلا الأمرين كلا الشكل شمزه ممكن بالعرض بخالة الدور صحيح أنا شككت لذلك نظرت إلى الكتاب طيب أحسنت أستاذة دلنازة كتبت الجملة من أرسل أيضا غير ذلك ما خال اسم لي خال ود كان مستس ما إلا ود إلا بويش أنا كتاب لنا كورب قدر قطر دمي خالو شي سمي أستاذة حنيفة وأستاذة مدينة هل أنتما حضرتما السلام عليكم أستاذ وعليكم السلام ورحمة الله هل كتبتم المطلوب يا يازام مدام أستاذ أنا ودرس تشا مجانية أنا قرب قرب تردم ده كي انقلاب مدام إكتوش متى يشتب قلاردم ده سوبر إلا أنا كورمي قالدم ما تشا إيه خالي كورمي قالدم ما تشا جانبسا Ben ders teşemedim mi Dilnoz Epe? Teşegeniz teşe vardı mı ustaz?
illa tushmadi, hol tushmadi. Oxiri illa deymanda ham. Yo, bir kun ana holni qarab-qarab qila olmadim men. Men hol lekin xorob qo'yganmiz-da, ustoz. Yo, to'xtab turing, ustozlarni guruh ketishaman, hozir Dilnoza opami. Mana qarab. Holni o'tganimni yoki anu kanalga tashiganman desizlarga yuborishsin mana chiqib. Mana ikkitasi bor bizda, ikkalasini qarab turing. Mana manba bor-ku, Dilnoza opa qarang, faqat rasmi chiqmagan, bitta link bo'lib tushgan. O'sha narsa nima ekan dedim, rosa ocha olmadim, keyin yo'qolib qoldi u yoq. Uni ochib qaramanman ustoz, men videoni ochib qaramanda. Boshida ana o'g'limga gapim yozilib qolgan. Ana duhani yotlayotdi, qola so'zini qola deyarud. Alhamdulillah, Zoom ochilib qoldi-da. Zoom ochilib zapisiraz boshlab ketadi-yu, qola bo'lmaydi deyarganim yozilib qolgan. Men uni bittalikda ko'rdim, ustoz rosa ochdim, hech narsa ochilmadi. Keyin ustoz nima tashlagan ekan, bu nima ekan deb qarasam, menda yo'qolib qoldi. Ketib qolgan bo'lsa o'chirib qo'yish shekilli deb o'ylab qoldim. Yo'q, bitta anaqa nimaga men rasmini o'zim o'chirdim, nimaga zo'rg'a o'chirdim rasmini ham. Anu sizni daftaringiz tekshirganman-ku. Sizni oyog'ingiz ko'ringanda, ayol kishi bo'lganingizga gunoh bo'ladi deb anaqa qildim. O'shani men yo'qotish uchun rosa qiynaldim o'sha videoni qo'yishga. Rasm tashlaganimdan ustoz qarang, e'tibor ham bermabman men dars qilib o'tirib. Ha, daftaringizni o'zini tushiringlar-da. Endi babir taniylim do'q. O'rinsa babi ayol kishi-ku, o'shanga va hosting bo'lib zapis ketyotibdi. Yo, tushna. O'shanga ish qilib daftarimga mahriya bo'lib tashlaganman. Rasmini ma'tilab o'chirib tashadim. 3 marta tashadim. 3 martasida ham sizni daftaringiz anaqa ko'rinib turganda, daftaringiz pastida o'zingiz ham o'tirganingiz ko'rinib turibdi. O'shaning uchun anaqa qildim men uni zo'rg'a. Yaxshi, o'shani o'chirib olibsiz. Men unga daftarimga mahriya bo'lib unga qaramab, mana kitoblarim tomosha. Keyin yana xo'jayiningiz ko'rib qolib keman, ketdim qulab. Yurmasinlar, nima xotinim rasmi. Yo, yaxshi. Siz menga e'tibor bermabsiz ustozingga. Daftar o'zini olinglar-da. Ularni tashlaganman men, hammasini tashlayapman. Yo, bor ekan ustoz, tashlagansiz. Biz nimagadir uni ochamiz edi, oxiri illani ochmam bilan. Ha, shunga tayyor. Tekin xor bo'lib qolganmiz, ana tayyor eshitib eshitdi, 5-6 martalab, keyin oson bo'lyapti-da, juda o'rganib qoldik. O'sha juda bizga qulay, menga juda qulay bo'lyapti. Ustoz, ana nimani ham YouTube'da ochib, arabski anaqalarni temalan qidirsam, hamma sizniki chiqib ketdi. Xayrli bo'lsin. O'zingiz anaqa, siz o'zingiz ko'p kirganingiz uchun bu boshqalarda chiqmaydi. Kim kirsa o'sha odam o'ziga chiqadi. Ishqa panu nima ham chiqyapti, nima edi? Bayna ham chiqyapti, u ham chiqyapti. Voy xursand bo'lib ketdim. Alloh foydali qilsin. Amin. Yozib bo'lmasam tashirsizlar, Madina opa, siz ham ovozingiz chiqmayapti, mayli. Vazifalarni qilib tashlasanglar, keyingi dars tekshiramiz darsda birgalikda. Al-yawma sanaqra'u at-tamyiz. Tamyiz o'qiymiz. Tamyiz o'zi lug'aviy ma'nosi ajratish degan ma'noni beradi. Lekin bu grammatika degi, nahv degi ma'nosi istilohiy, ya'ni bu kitobda mavzuda ishlatiladigan ma'nosi aniqlovchi. Soni aniqlovchi emas, aniqlovchi so'z, lekin o'zi aslida soni qanchaligi aniqlanayotgan, aniqlanmish narsa. Soni qanchaligi aniqlanmish narsa. Soni qanchaligi nimani sonini qanchaligini, ya'ni masalan 4 da, 4 da nima? O'sha so'zda aniqlanmish deymizmi, aniqlovchi deymizmi? Nima savoliga javob beradigan so'z bu ham. O'zi ajratish degan ma'noni beradi. Xo'p. Hozir 1 daqiqa gaplashamiz.
طيب اقرأي أستاذة حنيفة. التمييز اسم يذكر لبيان عين المراد من اسم سابق يصلح لأن يراد به أشياء كثيرة، والمميز إما أولا ما لا لا نعم نعم أولا أولا ملحوظ، الثاني أو ملحوظ. نعم التمييز، التمييز يعني وش عنقلوجة نمالك عنقلان واتكان صانة إتلقان وش صانة نمادان شنجا نمانا صانة شنجا أنا وش نما سوالك جوابير لاتكان سوس شنقا اسمكي لبيان عين المراد من اسم سابق وزدا عالدن أتكان سابق يعني وزدا عالدن أتكان اسم ده عين المراد عين نما إرادة قلنجان إرادة قلنجان وش إرادة يعني نما إرادة قلنجان نما قصد قلنجان وش يعني عيننا عين نما قصد قلنجان بيان قلشون ذكر قلنجان اسم إي وش أزدا اسم صان بولاده ده عدد بولاد مانا شو عددتا مثلا ساتب aldım تورتتا هب تورتتا نما عينا نما ساتب aldın كورتزما عين المراد نما انا قصد قوات كانانا بايان قبرة ديان اسم نما بولاد تمييز بولاد يصلحو لأن يراد به أشياء كثيرة بنان چونكي مانا شو ساتب aldım تورتتا دسا شو تورتتا دان مراد كوب نرسى إرادة قلنش سال سال يصلحو ممكن بولاد تغر كيلولاد مثلا صوت بالدم بر كيلوغرام بر كيلوغرام شكر ما اون ما مغز ما ينقا ما قرش ما نما بولش دان قد اي نظر كوب نرسى لا إرادة قلنش يصلحو ممكن بولاد تغر بولاد دي اينا نما لگنا ما نشو تمييز اتسكنا بلناد والمميزو اما اند مميز يعني اوش تمييزدن aldın ذكر قلنجان نرسى مميز دي بتلدي انا اوش نرسى iki xil holatda keladi imma malfuz ya'ni etilgan bo'ladi zikr qilingan bo'ladi gapda او ملحوظ یوکی ایتل مگن بولده یعنی خود بایگه مستثنا موزسته مستثنا منهو یوکی بار بولده یوکی یوک بولده یوکی تام بولده طولق یوکی ناقص بولده مستثنا منهو سز بولده طورم خود شنقه تمیز موزسته هم ممیز یوکی ملحوظ بولده یعنی ایتل گن بولده بار بولده یوکی ملحوظ بولده ایتل مگن ملحوظ دیگه ملاحظه قلب تابله دیگه دیگه یعنی اویلب اوزمز اویلب ملاحظه قلب اتبار بیرب تابمز دیگه اینده ملفوز و قیمز اقرائی دلنازه استاذ دلنازه اقرائی استاذ فاولو دان قیمم نعم فاولو كأسمائل وزني والكيلي والمساحة والعدد نحو اشتريت رطلا مسكا وصاعا تمرا وقصبة أرضا وعشرين كتابا خب أول يعني برنجس ملفوظ gapda mavjud bo'ladigani aytiladi zikr qilinadigani malfuzga nimalar kiradi malfuzga ka asma il vazn og'irlik ismlari og'irlikni bildiruvchi ismlar val kayl anaqa hajmni bildiruvchi ismlar masaha masofa adad sonni bildiruvchi ismlar bular ملفوز یعنی البته ایتلش شرط بوگن ممیز حساب لنده مثلا بوگه مثال اشترای تو ریتلن میسکن بر راتل راتل دسامولد ریتل دسامولد بر راتل میسک سات بالدم آغرلیک بر راتل نیچی دور گرم یه بر کیلا ده آشومده یا اکی کیلا ده آشومده شنقه نیچی دور گرم
og'irlikdagi misk sotib oldim. Bu mana vaznga misol. Ritlarni etmasa bo'lmaydi. Etish shart, malfuz, ya'ni etishimiz shart. Ishtiroytu miskan, misk o'sha mushkambar sotib oldim. Qancha? Qanchaligini etmasa bo'lmaydi. Bu malfuzga kiradi. Etish shart bo'lgan og'irlik, vazn, anu litrlar bor-u, litr. Hajmi bildiradigan masofa va son bular etilishi shart. Yoki so'an tamri bir so xurmo sotib oldim. So aniq esimda bor chunki fitr sadaqa soda o'lchab beriladi-yu, bir so 2,5 kiloga to'g'ri keladi. So. Yoki bir so tamir xurmo sotib oldim. Bu mana bu anaqaga o'zi bu so kilogramda o'lchanadi. Bu ham ham vaznga kiradi. Bir xilla soni anaqa kayl, anu hajm bor, litr shunaqa ham etishadi. Yoki qosoba ard, qosobatan ardon. Bu masahaga kiradi. Gektar emas, qosoba gektarda anaqa edi. Hozir doktor. Yo, hozir doktorimiz darsi 3da emas, 2da o'tinglar. Yana aka. Shuni shunda mayli mumkin deb yozvoring. Bizda ustozlar vaqtini o'zgartirdi, faqat oldindan hech qanday bo'ladi. Bo'ldi. Demak, qosoba nima qarab etmoqchi edim sizlarga. Qosoba. Çetir gektar edilmiş. Mana meradlini 355 metre ke. Keyin bu bir kat, bir anaqani menimcha 1 gektar 3dan 1ga to'g'ri keladi. Yoki 4dan 1ga. Xullas 355 metr ekan, kvadrat metr. O'sha bir qosoba yer sotib oldim. Keyin 20 kitobdan 20 ta kitob sotib oldim. Ishtiroytu kitobdan desiz bitta kitob sotib oldim degan bo'lib qolasiz. Lekin siz bir nechta kitob sotib olgan bo'lsangiz, aynan adat etish shart, malfuz mumayyaz hisoblanadi. Ya'ni etishimiz shart. Malfuz bo'lishi shart, ya'ni etilishi kerak. Malfuz bo'lmasa, etmasa malhuzga kirib qoladi, unda bu bil bo'lmaydi, ma'no kelib chiqmaydi. Va saniyan iqroi ozoda. Va sani ma yufhamu min al-jumlati fi nahwi taba Muhammadun nafsan va astaghfiru billah va fajjarna al-arda uyuna. وأنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ويجوز لا لا يكفي حتى هنا. والثاني المميز ملحوظ. ملحوظ مميز وإلى ملاحظة قلب أنق لنا ديان مميز. ما يفهم من الجملة في نحو طاب محمد نفسا جابتان چون بال ندگان مميز ما يفهم من الجملة جابتان چون لده جاب سياق الكلامش جاب بطن جاب اوز طولغ معناس دان كيف چقد ايش ده اوز بلنده مثلا بونجي طاب محمد نفسا إذ التقدير طاب شيء من الأشياء المنسوبة لمحمد يحتمل أن يكون أصله أو كلامه أو نفسه مثلا فبذكر التمييز يتعين المراد بجاب تقدير ده طاب شيء من الأشياء المنسوبة لمحمد محمد كت منسوب بولغان تيكشلي بولغان نرسة لردن بر نرسة طابة yaxshi bo'ldi. Toba Muhammadun nafsan Muhammad to'lig'ligicha nafsan degani ichi-ichidan bu yerda nafs o'sha ichi ichi degan ma'nosida o'zi yoki ichi to'liq
yaxshi bo'ldi degan ma'noda Muhammad nafsan ya'ni butunligicha to'liq qalbi bilan ichi-ichidan yaxshi bo'ldi toba yoki yaxshi deb aytsak ham bo'ladi. Bunda gap taqdiri Muhammadga mansub narsalardan bir narsa toba toba o'zi pok bo'ldi. Shunchaki yaxshi bo'lish emas, pok bo'ldi. Toyib so'zi shundan olingan, toba fe'lidan olingandek, pokdir. Muhammadga mansub narsalardan bir narsa pokdir. Bu ihtimolo an yakuna asluhu va o'sha narsa asli o'sha Muhammadga tegishli narsalardan bir narsa nima bo'lishi mumkin? Ehtimol qilinishi mumkin uning asli yoki kalomi, gapi yoki nafsi ya'ni to'liqligicha o'zi butunligicha hamma narsasi masalan bo'lishi ehtimol qilinadi. Aleki aynan nafsuhu to'laligicha ichi bilan hammasi qalbi bilan ichi bilan butun o'zi yaxshi deb aynan o'zi degan so'zni zikr qilinish bilan aynul murod nima aynan nimasi yaxshi bo'lganini iroda qilinayotgan tushuniladi va bu yerda mumayyaz toba shayun minal ashya il mansuba shayun bu yerda mumayyaz u etilmagan etilmagan gapda o'shancha toba muhammadun nafsan deb muhammadning nafsi nafsi degani aynan o'zbek tilida nafs deganda bizani insonni xohish anaqalariyu yo nafs ich degan ma'noni ham bildiradi ani tub qalb borku ani ichki hammasi butun tana ana o'sha ma'noda ani o'zi deb ham aytamiz ana o'sha qasd qilyapti Muhammadning o'zi butunligicha to'liq pokdir degan ma'noda bu yerda shayun minal ashyai degan shayun mumayyaz anaqa etilmagan mulohaza qilib topiladi yoki mana bu oyatda astaizu billah fajjarnal ardo yerdan fajjarni portlatdik degani o'zi ya'ni otib chiqardik otib chiqardik fajjarnal ardo yerdan nima aynan otib chiqargani etilmaganda ya'ni mumayyaz etilmayapti mulohaza qilib topiladi lekin tamyiz bor tamyizdan nima otib chiqarilganini tushunib olamiz uyunan yerdan anaqalarni buloq degani uyun lekin bu yerda Nuh alayhissalom haqlaridagi qissada aytilganda vafajjanal ardo uyunan yerdan buloqlar otib chiqadi hamma yoqda suv otilib chiqqanda ana o'sha narsa aytilyapti yerdan suvlar otib chiqardik deb aytilyapti bu yerda ham mumayyaz etilmagan chunki aynan o'lchov masofa og'irlik unaqa narsa emasda fajjarnal ardo masalan yerdan aynan qancha nima otib chiqarilgani aytilmadi va mana bu uyunan tamyiz etgandan keyin buloqlar otilib chiqqani tushunilyapti mumayyaz yo'q bo'ldi malhuz mulohaza qilib gapni o'zidan tushunamiz yerdan buloqlar otib chiqardik degan ma'noligini tushunib olamiz va yusuf alayhissalomdamidi yo'q muso alayhissalomdamidi bu anaqa qissa qaysidir payg'ambar qissasida ana aksaru minka mala va a'azu nafaro anaqada kahf surasida keladi bu har doim o'qiladigan mashhur oyat shu eski anaqa qaysi edi deyman eski kim kahf surasida anaqa hazir alayhissalom bilan muso alayhissalom qayerga turib borishardi o'shandaydi o'sha kahf surasidada xullas anaqa tafsirini o'qib olasizlar kahf surasida men sendan bolam mol dunyoyim jihati ko'p ko'plik nafar
A'zu nafarov bolala, farzandlari. Nafarim ya'ni son jihatidan. Nafar deganda bu son. Men molim mol jihatdan sendan ko'proqman, ya'ni molim sendan ko'proq va nafar son jihatidan ham bolalarini aytyapti-da, molim ham farzandlarim ham sendan farzandlarim ko'pligi jihatidan sendan azizman va molim ham sendan ko'p. Bitta mana ana aksaru ko'p, men sendan ko'proqman, minka. Nimasi ko'proqligi aytilmadi, lekin tamyizni o'qigandan keyin mumayyaz yo'q deb o'tdi, lekin to'liq gapni o'qigandan keyin tamyizni ham o'qigandan keyin tushunib olinadi. Sendan mol va son jihatidan, ya'ni farzandlarim ko'pligi jihatidan azizroqman, molim ko'pligi jihatidan sendan, ya'ni mani molim ko'proq, sendan ko'proqdir degan ma'noligini tamyizni o'qigandan keyin tushunamiz. Malan tamyiz, nafaronam tamyiz. Mumayyaz yo'q deb o'tdi, aksaru nafaron. A'azu nafaron. Son jihatda ko'proqman. Aksaru malan. Molim ko'proq. Bo'tdi, mumayyaz bu jumlalarda yo'q. Mumayyazi taqdiri. Yo, bu boshqa narsa. Taqdirda ham qanaqadir mumayyaz qo'yish shart emas-da, o'sha tamyiz o'zidan chunki chunki bular aniq narsalar emas-da. Aniq narsalar emas, mana bunaqa aniq narsalar, og'irlik, hajm, masofa, son, bular aniq narsalar, ularni aytilishi shart. Aniq emas narsa bo'lsa, aytilishi shart emas, faqat tamyiz o'zi aytib ketilaveradi, mumayyaz aytilmaydi. Chunki aniq narsa emas. Men molim ko'proq va sonim sendan farzandlarim jihatidan azizroq. Men farzandim ham ko'p degan ma'no tushuniladi bu oyatda. Iqroi. Tamyiz bu, demak, sanalmish bo'lsa, mumayyaz bu o'shani aniqlayotgan narsami shunda? Ta, masalan, kilo deb shuni tushunamanmi? Shunaqa. Ustaza Madina, hal taqroin? Madina, po o'qiysizmi? Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Iqroi min huna. Sana va sani. La. ويجوز مدينة بوقي سيزما اقيمة حاضر ويجوز في تمييز الوزن والكيل والمساحات عن Yujarra bil izofati va saniyan bi va saniyan min bi min va min bi min iqroi taqulu ishtiroytu rotla miski ritla ekan shekilga ritla miski av ritlan min miski ritlan min miskin Madina pa uch qoldi mana va sa'a tamrin av sa'an min tamrin vazn bo'lmagan va so'a tamri av so'an min tamri tamrin va qosobat tamrin va qosobati arzin av qosobatdan min arzin min ardin am min ardin amma hatta huna ويجوز في تمييز الوزن والكيل والمساحة أن يجر بالإضافة أو ب
بي حرف جر مين. عند ملفوظ تمي مميز ده يعني اتلاديان مميز لباريدكو وشلانة تمييز ده وزن كيل مساحة مسافة حجم أغرلي مميز لانا تمييز ده تمييز يوكي إضافة بلا يوكي حرف جر مين بلا مجرور قلش جايز بولاده مجرور بولاد بام كيلش ممكو هر دايما منصوب بوب كيور ميده إضافة يوكي حرف جر بلا مجرور بولاد بام كيلش ممكن مثلا إتا سانكي اشتريت ريتلا مسكين ريتلا مسكين إضافة قبيت ود بر ريتل مسك صاتب بولدم يوكي ريتلا مين مسكين yoki mushkan bardan bir ritl sotib oldim. Biz ham qulupnaydan oldingmi yoki kartoshkadan oldingmi? Ha, kartoshkadan ham 1 kilo oldim, 1-2 kilo oldim deb danni qo'shamiz u biz ham. Izofa qilib aytish bizda yo'q lekin, lekin arab tilida bu ham juda keng tarqalgan. Ritl miskin. Bir ritl misk sotib oldim degani bu ham o'zbek tilida uni izofa shaklida miskning bir ritlini sotib oldim deb aytmaymiz, lekin o'sha izof shaklida bo'ldi. Yoki soat tamrin, yoki bir soat tamir sotib oldim deb izofa qilib aytsak ham bo'ladi, yoki soat min tamrin, xurmodan bir soat sotib oldim deb aytsak ham bo'ladi. Qasobati ardin, bir qasoba yer sotib oldim yoki yerdan bir qasoba sotib oldim deb aytsak ham bo'ladi. Majrur qilib. اقرأي أستاذة حنيفة. أستاذة حنيفة. يجيب جره. أما تمييز. أما تمييز العدد فيجيب جره جمعا مع الثلاثة والعشرة وما بينهما ومفردا مع المئة والألف ونسبه مفردا مع أحد عشر وتسعة وتسعين وما بينهما تقول أخذت خمس تفاحات ومئة رمانة مئة رمانة وألف سفر جلة وأحد عشر غصنا وخمسا وعشرين ريحانة. عند عدد لنا تمييز عدد صن لنا yonidagi kelgan tamyiz ya'ni aniqlanmish o'sha yoki aniqlovchi sonni yonidagi biz ma'dud deb o'tganmiz sanalmish ana o'sha sanalmish tamyiz ham bo'ladi sanalmish ma'dud nahvda tamyiz deb ataladi son bilan bir ikki jihatida ma'dud u sanalmish bo'ladi ana o'sha sonni yonida keladigan sanalmishlar tamyiz deb ham ataladi va ular uch xil shaklda keladi. Uch xil qismga bo'ladi. Birinchi min salasa hatta ashar, 3dan 10 gacha bo'lganlar va mi'a va alf bo'lgan qism va undan qolgani ahada ashiradan 99 gacha. Uch xil qismda keladi. Uch xil shaklda keladi. Ulada ikkitasi majrur bo'ladi. Bittasida jam majrur bo'ladi, 3dan 10 gacha va uni orasidagi 3dan 10 gacha bo'lgan hamma sonlarda jam majrur bo'ladi. Tamyiz ko'plikda kasrali bo'ladi. Uni o'tganmiz. Ming va 100 sonlarida mufrod majrur bo'ladi. Mana yajibu jarruhu majrur qilish vojib bo'ladi, shart bo'ladi. Jam'an ma'salasati va 10 3 bilan 10 da va ma baynahuma va ularning orasidagi hamma sonlarda jam'an ko'plik shaklda yajibu jarruhu majrur qilish vojib shart bo'ladi va mufrodan nimalar bilan mi'a va alf bilan birga mufrod majrur bo'ladi-da. Mi'a bilan alfda.
مفرد مجرور بولادی erkak kelimaga majrur bo'ladi. Faqat bittasida jam majrur. 3 bilan 10 va 10 orasidagi sonda va 100 bilan 1000 da mufrad majrur. Birlikda kasrali qilamiz. Masalan 5000, 6000, 7000. Masalan, mana hozir misol keladi. Men bitta keyin 3-chisi nasbuhu mufradan. Nasbuhu مفردًا مع أحد عشر وتسعة وتسعين وما بينهما أمبردن تخصان أمبر وتخصان تقز وأولانا أرستك سان يعني أمبردن تخصان تقز جيبو يعني حما سال لده مفرد منصوب برلكت ومنصوب بولشكري تمييز عند مثلا ممكن مثال أخذت خمسة تفاحات بيش تا ألما ألدم جام مجرور ما جام كوبيكتا و مجرور مئة رمانة يست انار آلدم من مفرد مجرور بود بود دورم مفرد مجرور دورم رمان كيين الف سفر جلتين و يعني مينكتا سفر جل انقى بيهيدا بيا مفرد مجرور دورم مينكتا بيخ آلدم أحد عشر غصنا أم بيت شاخ ألدا مفرد منصوب دورما مفرد منصوب خمسة وعشرين ريحانة يجرم بيشتا ريحان ألدم بيا مفرد منصوب شخل شكل ده كيلاد عند أنا قانو قيم صاص شو عدد كه داير ستوس كانو قيم نقرأ الهامش ألفاظ العدد من ثلاثة إلى تسعة تكون على عكس المعدود في التذكير والتأنيث سواء أكانت مفردة كسبع ليال وثمانية أيام أجتان تقز جيش بوغان صنلار صنلان لفظلار بارو صن بوغان سوزلار ana o'sha sonlarni lafzlari son bo'lib kelgan so'zlar ma'dud tazkir va ta'nis женский род va мужской родlikda ma'dud sanalmish bilan teskari jinsda aksi ya'ni teskari bo'ladi savan akanat mufradatan mufrad bo'ladimi farqi yo'q masalan mufradini jinsiga teskari jinsda bo'ladi-da buttama mufrada au murakkab degani mufrad bitta so'zdan iborat bo'lsin yoki murakkab ikkita so'zdan iborat bo'lsin murakkab bo'lsin sonli mufrad sonli murakkab sonli va ma'tuf deb ataladi mufrad sonli mana shu 3 dan 10 gacha bo'lgan sonli murakkab sonli 11 dan 19 gacha bo'lgan sonli ma'tuf sonli mana bu va bor-ku خمسة و مثلا عشرون تسعة وتسعون باركو و و أنا وشلا معطوف صن لد بدل هذا إذن الأعداد تنقسم إلى ثلاثة أقسام عدد لا وزي أجخل شكل دكي لد مفرد أعداد مفردة بيت صن لا أنا بو أجتان أونجج وزي بريكي بريكي أم كرادة لكي بربلا إكي ده مام إكي ده قول ماني bo'p adad shart emas o'sha ma'dudni o'ziga ani qo'shib yasalib ketilaveradi o'shaning uchun 3 dan 10 gacha mufrod keyin ahada ashardan 9 ashargacha 11 dan 19 gacha murakkab hisoblanadi ikkita ketma-ket u murakkab xuddi idofaga o'xshab ketma-ket lekin idofa emas majrur bo'lmaydi просто ikkita so'z ketma-ket va ma'tuf va bilan keladigan o'shunaqa bo'lishdan qat'iy nazar esingizda bo'lsa 11 dan 19 gacha ham men bu 20 dan to 100 gacha bo'lganda ham birliklari bor-ku mufrodlari birliklari 3 dan 9 gacha ma'dud jinsiga teskari jinsda bo'ladi deb kelishuvdik. O'tuvdik-ku ma'dudlarni. 10 lida bo'lsin, xoh to 100 ligacha hamma 10 lida bo'lsin, ana birlik sonlar bor, 10 lik emas, birlik qismichi. Ana o'sha qismi 3 dan 9 gacha
معدود جنسیگه تسکر بولاده مثلا من برنچ عادی 3-9 گچه ده سبع لین یتتون لیلتون مؤنس بگن گه سبع نمه کلده مذکر کلده یومون مذکر بگن گه ثمانیه تا مؤنس کلده دارمه؟ اینده مرکب لده خامسه تا عشره قلمن قلمون مذکر بگن گه خامسه تا نمه بولده مؤنس کلده. 3-9 گچه برلیکله نمه بولده دیگ؟ تسکر جنس ده بولده دیگه و قلمون معدود که. قلمون مذکر وشان چو 5 مؤنس قلدیگ. از 6 نمه که مذکر قلدیگ 6-10 ورقتن. و نمه قلدم 16 ورق. یکی پرسته 16 ورق. ورقا مؤنس بگنه که 6 مذکر کلده. یکی معطوف بوسه هم پرقیو برلیکلار بارو 3-9 گچه ماما معدود که تسکر بولده یومون مذکر بگن که سلاستون ما بولده مؤنس بولده سلاستون و عشرین یومن یگرما 3 کون 24 ساعتن ساعة مؤنس بگن که 4 ما بولده مذکر مذکر بولده یگرما 4 ساعت و اما 1 و 2 اینده بربلای که فهما على وفق المعدود في الأحوال الثلاثة ولا وشخل خالد دخم معدود كه وفق يعني موافق كلاده تقول في المذكر 1 و 11 مذكر ده 1 بترمس 11 أمبر ديم 11 ديمس و 31 ديمس معطوف لده مركب دام مفرد دام معطوف دام همس ده مذكر بس معدود برام مذكر بولده 2 12 32 مذكر بس معدود 2 مذكر بولده وفي المؤنث اگر معدود مؤنث بس 1 10 10 بلن بر مؤنث بس 1 بوب كلاده 11 ده برسانه 1 بوب كلاده مؤنث ده 31 وتثبت 2 12 32 32 وأما 100 و 1000 إن ده 1000 سنلر ده إسا فلا يتغير لفظهما في التذكير والتأنيس مذكر ده مؤنث ده 100 أنا مذكر يا مؤنث قلب بنا أنا أذكر تربوتر ميمز مثلا ألفتون ألفون مئتون وهي مذكر ده 100 قلما ما يا أنا قد بقول بوتر ميمز 100 بلا ألف 100 بلا 1000 سنة ما قم سكان مذكر مؤنث ده أذكر ميدا لا يتغيروا شو لفظ أذكر ميد ترور هذا وكذلك ألفاظ العقود ألفاظ العقود لا 20 عقود ما عم بقول لك لبارو اونا اونا لك 30 بلايام مذكر مؤنث تنما قميده مذكر ميد مذكر ميد مؤنث نرسانا مثلا 25 تدوقش بسيزم 20 20 بوب ترورد مؤنث تم 20 بوب ترورد مذكر ميد إلا 10 فقط 10 بارو أون لك يعني أون نوزج فإنها تكون على عكس معدودها 10 أيام معدودنا جنسك تسكر جنسك بولادة إن كانت مفردا أجر أون نوز بس خدان أجتان اون گچه اوزه تسکر جنس ده بولد بیتگو لیکن یعنی ده مفرد بسه این کانت مفرده اگر یالغز اوزه اون نوزه اون تنمه درد مخش بسی خود دانه اوچ دان اون گچه تیسکر جنس ده بولده دیگه اوشنگه کرب کتده اوچ دان اون گچه گه کرب کتده اون یالغز اوزه کسه علیکن مرکب بولب یعنی ده انا قبلن کسه سان بلن کسه برلیک بلن کسه اونده توافقو جنس معدوده معدودن جنسی گه نما قلده مصلشه ده مثلا 10 رجال 10 كشه 10 نسوة 10 عيال وعلى
وفقه عند وفقه يوكي مصلى شادة إن كانت مركبة أجر مركب بس أون بر أوني كي أون وجون ترومش وندن مقلة ده مصلى شادة مع ضد جنس بلان 15 رجلا من الرجل مذكر 10 أنا ما بولده مذكر بولده 15 تا امرأة من بيشتك شده 10 مذكر بولده 5 مؤنث بولد چونكي بوتي زت بولده كو تذكر بولد خمسة مذكر بولد امرأة جزت بولد چون عشرة امرأة بلا مصلش کری وشان چون عشرة تا بولد سان لانه اتو دیکلی که آلده اسیلی ده بسه وشه نرسانه اتوات ده واجب البيتي واجب البيتي اكتبوا خمسة جملين لل مع التمييز ملحوظ قلب يا زوري لا ملحوظ قلب يازش إلى شرط مس چونك ملحوظ لأوز كتاب تكيلا ده هنا أوز مز ملحوظ قلب اگر خخلص إلى معنوي نرسل لده ده ملحوظ خلص معنى جخط دان چون لدیگه نرسل ده معنوی نرسل ده اما ملفوظ اینن انق اولچو برلیلی نرسل ده چون دیلن فرقن قیین نرسل ده اما معنوی نرسل ده ملحوظ بولده ده اونن که سان لنه اترول اسل ده مذکر نرسگه هم مین لبلنم او مین تا یاز میسله یوزگه مثلا بیتکته 200 ta yoki 300 ta bir nima qilib yozib chiqinglar keyin 1000 ga ham 3000 ta bir nima 4000 ta bir nima yoki nechta 4000 bir narsa sotib oldim qilib qani qo'lingizdan kelgancha yozinglar ko'p bo'lmaydi o'zi 100 gachani to'g'ri 100 ta yozasizlar 100 gachani ham o'zi pashta hammasi bir xil bo'ladi masalan men bu o'quvchilar bir xil bo'ladi من با اناقه و بلن باقلا ندگل بار کو یگرمه بردن 99 گچه است و بلن باقلا ندگل انا اوله گه اشت دورت کته همه یازیله همه از گه کته ده یازیله اکته مثلا اکته اوچتن اون گچه بگن سانگه اکته من با 11 دن اناقه گچه 19 گچه بگن که گن اکته 21 dan 100 gacha bo'lgan va bilan bog'lanadigan. 2 ta 100 100 ligiga yozinglar, 2 ta 1000 ligiga yozinglar. Tushundinglarmi? Lekin o'sha 2 ta 2 ta yozganinglarni bitta birinchi muannasga yozinglar-da, keyin xuddi o'sha 2 ta 2 ta 2 tadan muzakkarga ham yozinglar. Xo'pmi? Ikkala jinsga ham yozinglar. Ustoz, nechigacha jam qo'yilardi? Anaqa jammi qo'yilardi sanalayotgan narsani? 3dan Yo, 3dan 10 gacha. 10 gacha. Rahmat. Xayr. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Mayli ustoz, rahmat. Assalomu alaykum. Rahmat.